Prostatit bu nima? Prostatit bu prostata bezining infeksion va noinfeksion yallig'lanish kasalligi bo'lib hisoblanadi. Prostata bezi siydik qopi ostida, ya'ni uretraning boshlang'ich qismida uretrani qamrab olgan holda joylashadi. Prostatit infeksion va noinfeksion tarzda kechadi, yana surunkali va o'tkir tarzda kechadi. Infeksion bo'lganda qo'zg'atuvchilardan ichak tayoqchasi bo'lishi mumkin yoki jinsiy yo'l bilan yuquvchi kasalliklar bilan kasallangandan keyin kuzatilishi mumkin. Bu prostataga kelib joylashgandan keyin kuzatilishi mumkin. Noinfeksion bo'lganda bunda ich qotishi bo'lishi mumkin yoki sovqotish, immunitetning tushib ketishi, umumiy holsizlikdan keyin kelib chiqishi mumkin yoki noqulay sharoitlarda ishlash yoki jinsiy faollikning sustligi, doimiylik bo'lmasligidan kelib chiqishi mumkin. O'tkir prostatitda asosan umumiy simptomlardan tana haroratining ko'tarilishi, qaltirash, umumiy holsizlik, ishtahaning bo'lmasligi, asabiylashish, sal narsaga jahl chiqadigan darajada asabning buzilishi, shu kabi mahalliy simptomlardan qo'l sohasidagi og'riq, tez siyish, siyishdagi o'zgarishlar, buzilishlar, ya'ni siyganda og'riq bilan siyish yoki achishib siyish, tez siyish, past bosimli siyish bo'lishi mumkin. Yana mahalliy simptomlardan oraliq sohaga og'riqning taralishi va orqaga chiqarib teshik tarafga og'riqning tarqalishi, orat boshlashagacha taralishi mumkin og'riqlar. Surunkali prostat o'tkir prostatitdan farqi bunda asta sekinlik bilan rivojlanadi. Masalan, oylar, yillar davomida rivojlanishi mumkin. O'tkir prostatit boshida aytmaganman, to'satdan boshlanadi. Bir necha soat yoki bir necha kun ichida rivojlanishi mumkin. Prostatitlarni asosan diagnostikasida birinchi UZI tekshiruv qilish kerak, keyin qonning umumiy tahlili, siydik tahlili. O'tkir prostatitda prostatani massaj qilib bo'lmaydi. Surunkali prostatitda prostata so'qini tekshirish kerak albatta. Kerak bo'lsa MRT, MSK tekshiruvdan ham o'tkazish mumkin. Chunki prostatada abses bormi, toshlar bormi, yiring bormi, shuni bilish maqsadida MSK, MRT tekshiruvlardan o'tkazish mumkin. Davolashi esa bunda o'tkir prostatitda kuchli ta'sirga ega antibiotiklar, albatta bunda bakteriyologik antibiotiklarga sezuvchiligini o'rganilib, keyin bergan ma'qul. Davo davomiyligi ko'p odam 5 kun muolaja olsam bo'ldi, shuni bilan hammasi tamom deb o'yladi. Yo'q, aksincha unday emas. 5 kun yetarli bo'lmaydi. Kerak bo'lsa bir necha kundan bir necha oygacha davom qilishi mumkin. O'tkir prostatitda albatta statsionar holatda yotqizib davolash kerak. Surunkali prostatitni uy sharoitida davolasa bo'ladi. O'tkir prostatitni masalan 5 kunmi, 10 kunmi, 7 kunmi davolab qolganini uy sharoitida davolasa bo'ladi. Yana davolash muolajalaridan bunda og'riq sindromlarini, ya'ni prostata faoliyatini tiklash maqsadida fizioterapiya muolajalaridan tavsiya qilish mumkin. Surunkali turlarda albatta prostata massajini qo'shish mumkin. Elektroforez, uchi, shunga o'xshagan nimalarni tavsiya qilish mumkin. O'tkir prostatitda massaj tavsiya qilinmaydi. Fizioterapiya muolajalari tavsiya qilinishi mumkin. Keyin buni oldini olishda albatta jinsiy hayotning doimiyligi vaqtida bo'lish. Endi har kimning yoshiga qarab bu tavsiya qilinadi. Buni uchun alohida video tayyorlaymiz. Kam harakatlikdan tiyilish. Ko'pincha hozirda ko'p insonlar o'tirib ishlaydi, soatlab o'tiradi stolda. O'sha velosipedlar haydash mumkin, masalan, kun davomida 1 soatgacha yoki umumiy ahvolda kelib chiqqan holda 20 minut ham yetarli bo'ladi ba'zan. Keyin jinsiy hayotning davomiyligini aytdik. Spirtli ichimliklardan, zararli odatlardan, sigaret ulardan, achchiq taomlardan, ziravor taomlardan cheklanish tavsiya qilinadi.
ya'ni gaz ichimliklar tarkibida kislotasi yuqori, pH yuqori bo'lgan ichimliklar, ovqatlar bo'ladi, shulardan tiyilish tavsiya qilinadi. Davo muolajalari paytida ham, davodan keyin ham shuni tavsiya qilinadi. Ko'pchilik men nima qilsam bo'ldi, vrachlar aytaveradi, bitta ikkita kosa olgan hech nima bo'lmaydi, 100 gram olgin deydi, foydasi bor. Yo'q, albatta buni foydasi yo'q. Buni shunchalik qilganligicha bir teng bo'ladi. Bir teng bo'ladi shunchalik. Keyin biz prostatitni vaqtida davolamasak, asoratlaridan absis bo'lishi mumkin, yiringlab ketishi mumkin yoki tos og'riqli sindromi kuzatilishi mumkin. Bu og'riqlar doimiy bo'lib qolishi mumkin. Qancha lecheniya olsangiz ham, davo muolajalarini olsangiz ham og'riq qolmaydi. Ko'pchilik bemorlar 5 kunlik lecheniyani yozib oladi-da, 3 kun oladi yoki 5 kun oladi-da, keyin yana qayta ko'rikka kelsa kelmaydi. Chunki vaqtidan qizg'anadi, ishidan qizg'anadi, nima qiladi, sog'liqqa e'tibor qilmaydi. Sal yaxshi bo'lganda to'xtatadi shuni. O'zim endi yaxshi bo'laman, bu yoqni nima qildim deydi. Bu katta xato. Shifokor ko'rsatmasini albatta bajarish kerak. Bu shunchaki emas, albatta bajarish kerak. Og'riq sindromlari boshlandimi, tos sindromi, charaq sindromlari. Buni tuzatish qiyin bo'ladi. Shuning uchun sizda asabingiz ketadi. Tajovuzkor bo'lib qolasiz. Sal narsaga jahlingiz chiqib urishadigan bo'lib qolasiz. Kimni ko'rsangiz qasd olishga nima qilasiz. Shuning uchun davo muolajalarini shifokorning ko'rsatmasiga albatta sabrlik bilan, birinchi sabrlik bilan davolanish kerak. Yana qaytarib aytaman, shu sabr bilan davolanish kerak. Ko'pchiliklar to'g'ri 5 kungacha olgandan keyin yaxshi bo'ladi, lekin asorat bermagan bo'ladi. Buni asoratlari prostata bezini yallig'lanishi, urug' yo'llar, urug' pufakchalarining yallig'lanishiga o'tib ketib, albatta moyaklarga ham boradi. Epidemik, orxoepidemik o'z navbatida pielonefrit, sistit shularni qo'zishiga ham olib keladi. Shuning uchun faqat davolashga kelganda prostata bezini emas, kerak bo'lsa yuraklar, ichki a'zolarni ham tekshirib, umumiy biokimiya analizlarini topshirib davolangan ma'qul.